Bugün 6'da kentler ortamız. Bunda da yorkun sizge mamlaka sveta muzika tarzda hem oynay berişi mümkün boladı. Ko'p yurtdoshlarimiz chiqadi, Tesla kerak bizga birodar, lekin narxi yengilroq bo'lsin iltimos. Qimmat bo'lmasin, ozgina urilgan joyi bo'lsa ham mayli, biz o'zimiz qilib chiqamiz deyshadi. 160 gradusga bemalol aylantirib, xuddi bir o'zga sayyorada, o'zga galaktikada sayr qilayotgan insonlarga o'xshab o'zingizni his qilasiz. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, Janubiy Koreyaning Inchon shahridan sizlar bilan birga Union Motors xonasidan Kamina brodarlar is Ulug'bek. Azizlar, bugun navbatdagi avtomashinalarimizni O'zbekistonga qarashdan oldingi video tasvirlarda guvoh bo'lib turibsiz. Mana bu yerda karnevallarimizni oq rangi. Bularni hammasi brodarlar yangi. Umuman yurmagan hali. Salonimiz mana ko'rib turganimizdek hashamatga ega bo'lgan o'sha super salon yuqori. Bir yurtdoshimiz aytganda bizga aeroportli karnival olib bering degan ekanlar. Birodarim, aeroport deganingiz nima desan, agar tomi balandi borki ana shu aeroport deganlardek. Bu azizlar, to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak agar, High Limousine yuqori tomli karnevallardan sanaladi. Eslatib o'taman, hozirda karnevallarni O'zbekistonga olib kirishda hech qanaqa rastamoshka to'lovlari mavjud emas. Qo'shimcha qiymat solig'ini evaziga siz Janubiy Koreyadan turib 4 yilga to'lmagan. Bu degani 2020, 21, 22 3 yil bo'lgan, lekin 4 yilga hali to'lmagan degan joylari bor. Bu birinchi talabi. İkinci talabı, haydovchidan tashqari 8 yoki undan ortiq o'rindiqlarga ega bo'lgan transport vositalari. Demak, haydovchidan tashqari 8 deyiladigan bo'lsa, demak 9 o'rindiq. Bu kategoriya klassga nima kiradi? Kia Carnival, Hyundai Starex, Hyundai Staria kiradi va undan tashqari hozirda barcha turdagi elektromobillarni olib kirishda O'zbekistonga hukumat tomonidan maxsus imtiyoz, ya'ni ligotalar berilgan azizlar. Aynan shundan foydalangan holda yurtimizga, demak, biz ham sifatli mashinalarni, demak, chiqarishda davom etib turibmiz azizlar. Aynan mana bu elektromobillarda ham yurtimizga, demak, mana shu uchun rastamoshkasi bo'lmaganligi uchun chiqaryapmiz. Samizda inshaalloh Andijonga chiqaramiz. Bu Genesis'lar orasidagi eng full pozitsiya. Bundan zo'ri bo'lmaydi Genesis'larning ichida, chunki bu eng topuy pozitsiyasi. O'zi nimalari bilan bu farq qiladi azizlar? Men sizlarga ozgina ko'rsatib o'taman. Mashinani mana gabarit shaklida ko'rib o'tyapsiz, juda ham chiroyli. Disklari ham o'ziga juda ham chiroyli yarashgan. Kichkina-kichkina konsepsiyalar bilan ishlov berilgan mashina sanaladi. Bu mashinamiz azizlar, mana bu yerda quyoshdan o'zini o'zi quvvatlab ketish sistemasi o'rnatilgan, solar panellar, demak, sistemasi qo'yib chiqilgan, ko'rib turganimizdek. Xo'p, o'shaning evaziga bu mashinaning eng full pozitsiyasida ham luki bo'lmaydi, lekin salonda ichi juda ham chiroyli, mana bu Alcantara bilan ishlov berilgan bo'ladi azizlar. Salonimiz juda ham chiroyli, ko'rib turganimizdek, bu yerda rullar, mana sifrovoy priborlar, panellarimiz bor bu yerda. Mana bu yerda markaziy tarpedamizda display sistemalarimiz bor. Va eng muhimi, eshigimizda prisoska ham mavjud azizlar. Va orqa komfort uchun mana bu yerda podlokotniklar maksimal tarzda boshqaruv, demak, tizimlari bilan mana jihozlangan va albatta mana bu yerda mustaqil display sistemalari ham bu yerda nazardan chetda qolmagan azizlar. Hozirda Janubiy Koreyadan yurtimizga eng sifatli avtomashinalarni chiqarishda, demak, xalqimizni xizmatdamiz. Qanaqadir narx masalasi bo'yicha savollaringiz bo'lsa, agar iltimos, bizga ekranlaringizda ko'rib turgan nomer orqali Telegramga murojaat qilsalaringiz, agar albatta savollaringizga barchasiga javob berib o'tamiz. Ko'p yurtdoshlarimiz chiqadi, Tesla kerak bizga birodar, lekin narxi yengilroq bo'lsin iltimos. Qimmat bo'lmasin, ozgina urilgan joyi bo'lsa ham mayli, biz o'zimiz qilib chiqamiz deyishadi. Bu mashinani mana bu orqa tomondan urilganligi uchun biz arzonroq oldik. Bu mana ko'rib turganimizdek dual motor long range talqinda chiqqan va ushbu mashina 2021-yil bor yo'g'i 12 ming kilometr yurgan. Hammamizga ma'lum, Tesla'ni eng kerakli tizimlardan biri bu batareyka bloklar tizimi sistemasi faqat avtomashinani polida joylashgani uchun ushbu mashinaga hech qanaqa zarar poliga yetmagan. Aynan o'sha orqa tomonga ozgina zarar yetgani uchun biz buni qulay bir narxlarda sotib oldik. O'zbekistonga ham, yurtimizga ham inshaalloh Tesla'ni xohlovchilar bo'lsa, agar bemalol chiqishlaringiz mumkin bo'ladi azizlar. Devaldi bir ashaddiy muxlislariga ozgina bitta mana maxsus qo'shimcha qilib o'tib ketaman. Mana bu karnival oddiy karnival emas. Devallar oddiy zavoddan chiqqan zavodskoy holatida turgan bo'lsa, lekin bu karnival qayta ishlov berilgan. Berdi har bir elementlarga maksimal tarzda
mehr bilan ishlab berilgan, mana ko'rib turganimizdek, juda ham zamonaviy, maksimal komfortga ega bo'lgan o'rindiqlarni ko'ramiz. U albatta elektron boshqaruv orqali sozlanadi. Oyoq qo'yish uchun maxsus bunaqa pastavkalar ham qo'yilgan. Mana buni pastkamday bosib ochayotgan bo'lsak, bu yerdan ovqatlanish uchun yoki o'qish, yozish, chizish uchun yoki bo'lmasam telefonlar tushib ketmasligi uchun qulay platforma ham bu yerda ko'zda tutib o'tilgan. Podgalovniklar umuman boshqacha shohona qo'yilgan. Uni orqasida bunaqa qattiq plastikdan, aluminiy sifatga o'xshagan plastikdan ishlov berilgan va mana bu yerda mustaqil svet podsvetkalarini demak guvohi bo'lamiz. 360 gradusga bemalol aylantirib, demak xohlaganingizcha demak o'tirsangiz bo'ladigan tarzda qilingan azizlar. Va yana bitta yoqqan tomoni shundan iborat bo'ldiki, ko'p karnevallarda, zavodskoylarda mana bu yerda plastika bo'ladi. Bunda aynan alyuminiyadan ishlov berilgan. Aynan mashinani ko'p qirlaydigan, yillaydigan joyda mana shu qismni tashkil qilgani uchun juda ham to'g'ri yechim deb o'ylayman. Azizlar, avtomashinaning tungi ko'rinishi umuman o'zgacha. Ko'rib turganimizdek, xuddi bir o'zga sayyorada, o'zga galaktikada sayr qilayotgan insonlarga o'xshab o'zingizni his qilasiz. Chunki bu yerda salonni to'lig'ligicha yulduzlar qamrab olgan. Mana bu tarzda bir xil paytlarda bo'ladi, juda ham goj bo'ladi, lekin bu yulduzlar naqa emas. Ko'rib turganimizdek, insonni kayfiyatini ko'taruvchi va kayfiyatga yana ham kayfiyat bag'ishlovchi motivda qilingan juda ham. Ular kichkina-kichkina mana bu tarzda, lekin bilinarsiz. Eng muhimi ko'zni qamashtirmaydi. Birinchisidan ikkinchisi juda ham yoqimli va bayramona tarzda qilingandek vaqti bo'lamiz. Bu yerda hamma narsa maksimal tarzda komfort uchun demak qilingan, ishlov berilgan juda ham mehr bilan. Mana bu hammasi boshqaruv tizimlari, hammasi sifrovoy tarzda qilingan azizlar. Biz sekingina hozir eshikni ochib ko'chaga chiqqanimizda unaqa podsvetka karnevalni guvohi bo'lamiz va mana bu tarzda hozir ozgina nigoh tashqaridan turib va mana bu yerda yulduzlarni va podsvetkalarni o'chirib yoqish chiroqlari mana bu tarzda xohlasangiz bundanda yorqin, bundanda yorqin sizga mana bunaqa svetomuzika tarzida ham o'ynab berishi mumkin bo'ladi. Undan tashqari mana bu tugmani bossak mana bu tarzda ham yana garmoniya kiradi va mana bu yerda yetmagandek yana bakalaya, ya'ni yon ikkita yondan o'ynatguvchi mana bunaqa maxsus demak svetomuzikalar ham mavjud. Displeyimizda mana bu tarzda markaziy displeyimiz demak yonadi. Ko'rib turganimizdek mana bu stoykalarga boshqacha bir shakl shamoyil kirdi. Xullas hammasi maksimal tarzda kayfiyatni ko'tarish va uyg'unlik uchun qilingan opsiyalar sanaladi azizlar. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, Janubiy Koreyaning Incheon shahridan sizlar bilan birga Union Motors va Technovus qo'shma korxonasidan Kamina birodarlaringiz Ulug'bek. Azizlar, bugun navbatdagi konteynerimizni yurtimizga chiqarishdan oldingi video tasvirlarni ko'rib turibmiz va biz bugun mana bu konteynerlarimizni bugun 6 ta konteyner ortamiz va 6 ta konteyner, har bir konteynerimizga 2-2 karnevallarni ichida eng oxirgi chiqqan modellari 2023-yil karnevallarimizni demak bugun 6 ta konteyner qilib yurtimizga demak ortib yuboramiz. Ushbu mashinalarda hammasi yangi, probeglari umuman yo'q. 2023-yilga mansub bo'lgan karnevallar eng full pozitsiyada. Ko'rib turganimizdek, bu yerda yo'q narsani o'zi umuman yo'q. Hammasi eng full pozitsiyada azizlar. Mana birinchi konteynerimizga demak avtomashinalarimiz demak kirishni boshladi. Hamma mashinalarimiz tayyor. Bular tez-tez demak o'zining xotkasida demak birin-ketin birinchi, ikkinchi mashina bo'lib qotiriladi va konteyner platformasidan joy olib O'zbekistonga demak chiqib ketadi azizlar. Konteynerimiz birin-ketin mana yopilib bormoqda. Demak bugun biz 12 ta mashinamizda demak 6 ta konteynerga ortib bo'lib o'tiryapmiz. Bu platformadan demak tez-tez tarzda berdi, ammo sistematik tarzda ishga qo'yilgan va mana ko'rib turganimizdek har bir ishlayotgan ishchilar o'z ishini juda ham yuqori darajada bilgani uchun bizga hech qanaqa buni tez-tez yopib yuborish unchalik ham katta qiyinchilik tug'dirmasligi uchun uzoq bilan 6 konteynerni bir 3 soatda yuklasak bo'ladi. 2,5 soat, 3 soatda. Mana bunaqa tarzda plombalar uriladi. Suratga demak olinadi. Bu tamojnaga, Janubiy Koreyaning mahalliy tamojnalariga demak yuborilib beriladi. Va sekingina konteyner chiqib ketadi. Bu
Incheon platformasidamiz, yangi port platformasidamiz. Navbatdagi konteynerlarimiz turibdi. Brinketing kirib boshlanadi va biz qolgan mana bu yerda 1 2 3 4 5 6 ta, ya'ni 3 ta konteynerimiz qoldi. Bu O'zbekistonga chiqayotgan mashinalarimiz va mana bu yerda Tailandga, Bangkokga chiqayotgan o'ng tomon pravi rul mashinalarimiz ham mavjud va biz hozir mana bu platformada Janubiy Koreyaning Incheon shahrida turibmiz. Konteyner hozir to'g'ridan-to'g'ri borib mana bu yerda dengiz platformasiga demak qo'yiladi va yurtimizga demak sekin-sekin ravona qilinadi sizlar.